taologa iymondan so'ng eng quvvatli farz ilm talab etishdir. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ilm talab etmoq har musulmon erkak va ayol uchun farzdir deb buyurganlar. Ilm nubuvat merosidir. Erkaklar nubuvat merosida qanchalik haq sohibi bo'lsalar, ayollar ham shunchalik haq sohibidirlar. Ana shu haqdan foydalanib, ilmni ulashib kelayotgan bolalar ko'zlaridagi umidni uchqunlantirish uchun tinib tinchimayotgan Feruza Nazarova ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni. Men o'zimni vatanparvar va patriot deb bilaman. Jamiyatimizda yuz berayotgan voqea hodisalarga, muammolarga hech qachon befarq turmaganman. Bir necha yil oldin, hali bu jurnalni tashkil qilishimizdan oldin, biz turmush o'rtog'im bilan juda ko'p kuzatganmiz. Nimagadir bolalarga asosan san'at va sport juda ko'p targ'ib qilinardi, lekin ilm bilan bog'liq bo'lgan kitoblar, ko'rsatuvlar, jurnallar deyarli yo'q edi. Shuning uchun shu bolalar jurnalini chiqarish kerak deganimda turmush o'rtog'im, agar jurnal chiqarsangiz, bu albatta ilmiy intellektual yo'nalishdagi jurnal bo'lishi kerak deb maslahat berdilar va bu maslahatlarini biz albatta inobatga oldik va Jaji akademik nomli ilmiy intellektual yo'nalishdagi jurnal chiqardik. Jurnalimiz g'oyasi 4 yil oldin paydo bo'lganida chop etilayotganiga 3 yil bo'ldi. Ilm tarqatish bu farz, buni hammamiz yaxshi bilamiz. Umumjahon statistik ma'lumotlariga qaraganda 250 milliondan ortiq bola daromadi past davlatlarda yashaydi. Qorni to'yib ovqat yemagan bolaning o'qib o'rganishi qay ahvolda bo'lishini tasavvur qilish qiyin emas. Dunyoning 22 davlatida yashovchi 25 milliondan ziyod bola esa qurolli ixtilof tufayli ta'lim olish huquqidan mahrum. Ko'rinib turibdiki, yurtimizdagi bolalarga yaratilgan sharoitlar millionlab bolalar uchun shunchaki orzu. Vaholanki har bir bolada noyob qobiliyatlar bor. Jaji akademikda 4 yildan beri ishlayotgan bo'lsam, mana shu jarayonda juda ko'plab g'aroyib va ajoyib bolalarga duch keldik. G'aroyib bolalar degan ruknimiz ham bor. Unda biz kattalarning aqliga ham sig'maydigan bolalarning ixtirolari, ularning fikrlari, xatti-harakatlarini yoritib boramiz. Bu O'zbekiston bolalari yoki jahon bolalari bo'lishi mumkin. Buning ahamiyati yo'q. Eng muhimi dunyomizda shunday bolalar borligi. Bu bizga qandaydir bir kuch beradi. Hayotimiz yanada yaxshilanishiga, to'g'ri bo'lishiga bir umid paydo bo'ladi. Ilmning fazilati xususida Alloh taolo shunday degan: Alloh taolo sizlarning orangizdagi iymon keltirganlarni va ilmni yuksaltirganlarni bu dunyoda yorlaqab, martabasini ulug' qilgaydir. Oxiratda esa jannatga kirishni nasib etkusidir. Yoshlik chog'laridanoq ilmga muhabbat qo'ygan Feruza opa turli sohalarda o'zini sinab ko'rgan va bu ish faoliyatlarining bari ma'rifat yetkazish bilan bog'liqligi ko'ngilni shod qiladi. Yoshligimda ota-onam ijodkorlik sifatlarimni doim qo'llab-quvvatlab kelishgan. Men kelajakda biron ijodiy ish bilan shug'ullanaman deganimda hech qachon qarshilik bildirishmagan va biza qaysi kasb egallashimizni, qaysi institutga yoki kollejga kirishimizni to'g'ri maslahat berishardi, lekin oxirgi qarorni o'zimizga topshirishardi. Ba'zi hollarda ota-onalar tomonidan o'qib dunyo olib berarmiding, undan ko'ra oila qur degan gaplarni eshitamiz. Ayol uchun oila shak shubhasiz birinchi o'rinda, lekin jamiyatimizda pok niyatlar bilan boshqa ayollarga yordam qo'lini cho'zishni istovchi minglab muslimalar topiladi. Biz istaymizmi yoki yo'qmi, lekin hayotimizda yaxshi va yomon kunlar albatta bo'ladi. Shunga doim tayyor turishimiz kerak, shuning uchun qizlarimizni tarbiyalayotganimizda ularni sabrli, ilmli, jasur va mard qilib tarbiyalashimiz kerak. Nima uchun jasur va mardlik kerak ayollarga? Bu sifat faqatgina erkaklarga emas, ayollarga ham juda kerak bo'ladigan sifatlardan biri. Hech bo'lmaganda shu ayollarimizga nohaqlik, zug'um bo'layotgan vaqtida noto'g'ri qilyapsan,
Ma bu narsaga qarshiman deya olishga jur'at topish uchun ham unga mardlik kerak. Va shu bilan birgalikda agar shu narsani etgan ayolda yoki qiz bolada ilm bo'lmasa, islomdan bexabar bo'lsa, bu juda go'zal sifat ham jasurlik salbiy tomonga o'zgarib ketishi mumkin. Qizlarimiz kelajakda depressiyaga, tushkunlikka tushib qolmasliklari uchun mana ular doimo ilm olishga izlanishlari kerak va shu narsani ularga sharoit qilib berishimiz juda muhim. Qizlarimiz faqat maktab, kollej yoki institut bilan chegaralanib qolishi bu noto'g'ri deb bilaman. Doim o'z ustida ishlashlari lozim, chunki ular kelajakda ona bo'ladilar. Farzandlariga o'rnak bo'lishlari kerak, chunki kelajakda turmush quradilar. Aqlli erlarga turmushga chiqadilar. Aqlli erkak ham yonida aqlli ayol bo'lishini istaydi albatta. Men ayol kishining hayotini ikki davrdan iborat deb bilaman. Bu ota-onasi bilan yashagan bir davr bo'lsa va turmush qurgandan keyin o'z oilasidagi hayotidir. Ota-onasi bilan yashagan paytida bu qizalog'imiz juda baxtli hayotda yashashi mumkin. Turmushga chiqqanidek esa aksincha juda baxtsiz hayotga tushib qolish mumkin va hayoti tamomila boshqa tomonga o'zgarib ketishi hech gap emas. Bu erkakning qanchalik yaxshi va yomon bo'lishi bilan albatta bog'liq. Alhamdulillah, mani turmush o'rtog'im hamisha mani qo'llab-quvvatlab kelganlar. Turmush qurganimizga 14 yil bo'lgan bo'lsa, shu yillar davomida ular xato qilsam kamchiliklarimni ko'rsatib, ular to'g'irlashimga yordam berganlar. Yaxshi amallar qilsam, ularni doim rag'batlantirib turganlar. Baxtli ayol deb hisoblayman o'zimni. Bugungi darajaga yetishimda, bugungi holatim va satrlanishimda eng muhimi Allohga yaqin bo'lishimda turmush o'rtog'imning roli beqiyos. Men shunday musulmon ayollarni bilamanki, Alloh taolo ularga tuma aqli salohiyatni bergan. Ular Qur'on o'qishadi, yodlashadi, ayrimlari qoriyalik darajasiga ko'tarilgan. Ulardan juda yaxshi va halol vrachlar, yozuvchi, jurnalist, o'qituvchi chiqishi mumkin. Alloh ilmlariga baraka bergan. Lekin ota-onasining istaklari, keyinchalik esa turmush o'rtog'ining istaklari bilan ular faqatgina oilaning uy bekasi bo'lib qolishga majbur. Ruhan siqilish, hayotdan ma'no topa olmaslik holatlarida avvalo Allohning madadi va o'zimiz o'zimizga eng katta yordamchimiz. Pul topish hech qachon asosiy maqsadim bo'lmagan. Xudoga shukr. 18 yoshimdan ish faoliyatimni boshlaganman. Men shartnoma asosida universitetda o'qiganman va shartnoma pulini o'zim to'laganman. Ishlab turib o'qigan edim. 22 yoshimda ilk kitobim chop etilgan. Bu kichik xonimga maslahatlar deb nomlangan kitob edi. Shu paytgacha u qayta-qayta nashr etib kelinmoqda. Faoliyatimni avvalo o'qituvchilikdan boshlaganman, musiqa o'qituvchisi bo'lganman. Keyin jurnalistika sohasiga o'tdim. Ikkinchi diplomim xalqaro jurnalist. Turmush qurganimdan keyin bir necha oy uyda o'tirishga to'g'ri kelib qoldi, lekin uyda o'tirsam ham turmush o'rtog'imning ishlariga yordam berardim. Biz birgalikda lug'at tayyorlaganmiz. Keyin ishga chiqib ketdim. Ya'ni turmushga chiqqanimdan keyin to hozirgi kungacha men ish faoliyatimni faqat turmush o'rtog'im bilan birgalikda olib borganman. Jurnalist bo'ldim. Keyin ular bilan ishlash boshlaganimdan keyin kitoblariga dizaynerlik qildim. Keyin 2015-yilda biz jurnal tashkil qilganimizdan keyin mana shu ish faoliyati menga az qotdi. Ya'ni jurnalning mazmun mohiyati, jurnalist sifatida kontrol qilib bordim. Uning shakl shamoyilini dizayner sifatida boshqarib bordim. Jurnalimizdagi suratlarning asosiy muallifi o'zim bo'laman. Hech qachon to'xtab qolmaganman. Doim o'z ustimda ishlashga harakat qilganman. Yangi qarorlarni topishga intilganman va bu narsani
barcha ayollarimizga tavsiya qilaman, chunki inson yana ham qiziqarli bo'ladi. Yashashi ham yanada qiziqarli bo'ladi. Asr saodatda sahobiyalar o'rtasida ilm va ma'rifat bilan ajralib turgan ayollardan Oysha, Hafsa, Ummu Salama, Karima bintul Miktol, Ummu Kulsum binti Uqba, Robiya, Oysha binti Sa'd roziyallohu anhularning nomlari tarixda qolgan. Islom dini ayolning ilm olishiga hech qachon to'sqinlik qilmaydi. Aksincha, muslima ayollar qoloqlikdan yiroq, o'tkir zehnlari ila viqor topgan, aqlli bo'lishlariga undaydi. Agar ayolning oqilligi jamiyat va oilasi uchun foyda keltirsa, unga imkon berish, sen buni albatta uddalaysan deya qo'llash Alloh taologa xush kelishiga gumon yo'q. Shunday ekan, nozik xilqatning chiroyli umidlariga suv qo'ying. Shunda u bahor gullaridek kurtak yoza oladi. Agar ayollarimiz istasa, o'zida shunaqa bir shijoat bo'lsa, istak bo'lsa, albatta ko'p narsalarga erishishi mumkin.